Bugun Hayit bayrami. Qozog'istondan ukajonim Sherzod. Gap yo'q, uka, xursand bo'ldim. Hayitlik qilib, mana shunaqa chiroyli сумка yuboribdi. Uka, juda chiroyli. Anchadan beri нормальный сумка olaman deb yuruvdim. Вообще yoqdi, BMW emblemada. Xudo xohlasa, shunga taqib yuramanda. Juda xursand bo'ldim, Sherzodbek. Rahmat, uka. Перчатка. Sherzodbek. Hayt. Gap yo'q, uka. И плюс, oh, шлем bor edi-yu, uka. Shart edi-yu. Плюс Dotski kattaga шлем berib yuboribdilar. Sherzodbek, xursand bo'ldim, uka. Joningiz sog' bo'lsin. Xudo xohlasa, kelganingizda bir ko'rishamiz. Juda xursand bo'ldim, uka. Endi mana toychoqqa taqib yuraman. Rahmat, Sherzodbek.